o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasi qabul qilingan kun munosabati bilan viloyatimizdagi korxona va tashkilotlarda mehnat jamoalarida ta'lim va tibbiyot muassasalarida ham turli madaniy va ma'rifiy tadbirlar uchrashuv muloqotlar hamda davra suhbatlari tashkil etilmoqda andijon okay, so iqtisodiyot so, va qurilish institutida konstitutsiya kuni munosabati bilan tadbir tashkil etildi unda professor o'qituvchilar hamda talabalar ishtirok etishdi so'z olganlar mamlakatimizda inson huquq va erkinliklari kafolatlab qo'yilgan yangi konstitutsiyamiz hamda uning moddalari haqida gapirib o'tishdi aytish kerakki yangi konstitutsiya fuqarolar tomonidan bildirilgan fikr va mulohazalar asnosida qabul qilingan bo'lib xalqchil moddalardan iborat yangi konstitutsiyada o'zbekistonda huquqiy e, davlat tamoyili mustahkamlangani endilikda barcha jarayonlar qonuniy asoslar ustiga qurilishi aytib o'tildi andijon iqtisodiyoti va qurilish institutida o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasining o'ttiz bir <laughs> yilligi munosabati bilan davra suhbat tashkil etildi bugungi davra suhbatda har safargidan boshqacha shaklda o'tkazildi talabalar bilan savol javob debat shaklida amalga oshirildi yangi konstitutsiyani qabul qilinganligini tub mazmun mohiyati haqida va unda o'zgartirish va qo'shimchalar no kiritilganligi haqida o'zlarini qiziqtirgan savollariga yetarlicha javob olish deb o'ylayman bu galgi tadbir boshqalardan farqli ravishda savol no javob tarzida bo'lib o'tdi talabalar konstitutsiya bo'yicha o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishga harakat qildilar o'z navbatida bu ham ularning huquqiy ongini oshirishda muhimdir o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasi qabul qilinganligining o'ttiz bir yilligi munosabati bilan institutimizda juda ko'plab tadbirlar viktorinalar hamda tanlovlar tashkil etildi va biz talabalar mana shu tadbirlarda faol ishtirok etib munosib taqdir aynan bugungi kunda esa mana shu e, yangilangan o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasi haqida o'zimizni qiziqtirgan savollar bilan soha mutaxassislari o'rtasida dara suhbat ham tashkil etdik va o'zimizni qiziqtirgan savollarga munosib javob oldik tadbir so'ngida konstitutsiya kuni munosabati bilan tashkil etilgan insholar tanlovi hamda viktorinalarda faol qatnashgan institut xodimlari hamda talabalar institut rektorining faxriy yorliqlari bilan taqdirlandilar